alaykum aziz obunachilar. Mana Sergeli tumanida joylashgan Mошина bozori to'g'risidagi elitный domni hozir sotuvini syomkasini olib boryapmiz. Mana yangi qurilgan novostroyka. Tayyor uy. Ichkarilarini kirib ko'rsatib beraman. Yonidagi xonadonlar. Mana o'sha dom o'zi, mana pastdagi darvozada общий двор bor. Огород, domni tagida. Mana domni tashqi ko'rinishi. Adizga kirib boraveraman. Mana xonadon 4 etajli domni 4-etajda joylashgan. 2 xonali uy, Евро remont. Mana podyezdlarning qurilishi полный kafellarda. Podyezda mana 3 ta xonadon. Eshiklari ham mana yaxshi, качественный. Mana xonadon mana полностью обстановка qilingan. Zaходить живой holatida hozir. Mana kirib kelaverishdi. Chap qo'limizda birinchi bu oshxona. Kuxonniy mebellari tayyor. Полный теплый polda uy. Mana hozir tashqaridan ham zo'r ko'rsataman. Mana to'rida Mошина bozor. Bu yoqda mana 6A. Xonadon hamma narsasi bilan sotiladi uydagi. Полный. Bu yoqda hojatxona. Shuni оформить qilinadi. Notariusda kalt sразу beriladi. Mana vannalari, полный kafel. Mana bu yoq spalnya. Полный hamma narsa yangi. Odam yashamagan ham bu yerda. Hamma pardalari, konditsioner, televizor, холодильник, mana patologi. Mana spalning mana pardasi. Bu spalniklar tur. Mana hozir zalga kirib boraman. Mana zal. Kreslo divan, mana lustra, bu yoqda ham konditsioner. Dom g'ishli. Mana patologlari. Aboylar ham qimmat aboylardan. Polni yangi tarkiblar. Mana gilamlar, hammasi tarkib. Eshiklar sifatlari ko'rasizlar. Nasovis qilingan. Hammasi oynani ham ko'rsataman. Oynalari ham jigarning akfadan qilingan. Качественный. Полный теплый кухня. Qiziqqanlar bo'lsa, bemalol telefon murojaat qilishingiz mumkin. Kimdir Sergelida uy sotmoqchi bo'lsa, bemalol murojaat qilinglar. Sergeli bo'yicha o'zim realtorman. Sergeli bilan ishlayman aslida. Bemalol murojaat qilaveringlar. E'tiboringiz uchun rahmat. Xayr, salomat bo'linglar.